qishloqqa ham borib turasizmi? Umuman bormaganman. Nimaga? Qishloq bu ana eshaklar yuradi edi. Jinlar yuradi, arvalar, odamlar tarbiya yuradi, mol boqib yuradi. Bormagan bo'lsangiz, Imron, shuncha narsani qayerdan bilasiz? Siz ko'rib kelgansiz. Demak, Boyotga borganman. Qayerga? Boyotga. Borgan ekansiz-ku ana, nima bormaganman deyapsiz? Aldoqchi. Chunki ana to'yga borganman. Kim to'yligini bilmayman. Bilib bilmay borgansiz. Ayama borgan.